Xo'p, Mubina men aytgan gapni ingliz tiliga, Durdona rus tiliga tarjima qiladi. Men ota-onamni juda hurmat qilaman. I respect my parents very much. Я родителей очень уважаю. Samarqand O'zbekistondagi eng tarixiy shaharlardan biri. Samarkand is one of the most historical City. city in Uzbekistan. Самарканд в Узбекистане самый исторический страна. Men ingliz tili va matematikani qolgan fanlarga qaraganda ko'proq yaxshi ko'raman. I love maths and English more than any subject. Hozir? Boshqa boshqalardan deyapman. Okey. Я английский и математика, чем других предметы, очень знаю. Idulayev o'quv markazi Samarqanddagi eng zo'r o'quv markazlaridan biri. Эдулаев самый лучший в Узбекистане. Это Asal shogirdim meni tinchim qochyapti, o'zim aytaman deyapti. Ayting, Asal. Idulayev Samarqanddagi eng zo'r o'quv markazlaridan biri. Эдулаев в Узбекистане очень хороший Учебный центр. Учебный центр. Да. Edward is one of the coolest and boshqatdan qaytaring. Idulayev Samarqanddagi eng zo'r o'quv markazlaridan biri. Edward is one of the best education center in Samarkand. Good job. Bilim puldan ustun turadi. Knowledge is better. Knowledge is better than money. Good job. Ума, чем денег, хорошо стоит. Bilim bu kuchdir. Ingliz tilida. Сила. Ingliz tilida bilim bu kuchdir. Knowledge.